Assalomu alaykum, Infaziya YouTube kanali kuzatuvchilari. Mana arvonlik akalarimiz evakuator xizmatini ko'rsatyapti. Agar mashinangiz biron joyda buzilib qolsa, ustaxonaga yetkazib berish xizmati yoki без номер yangi перегон mashinalarni yetkazib berish xizmatlarini ko'rsatadi. Xizmatlar nafaqat Aravon rayonida, balkim butun Qirg'iziston bo'yicha ko'rsatiladi. Agar evakuator xizmatidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, shu akalarimiz ertayu kech 24 soat sizlarni xizmatingizda. Murojaat uchun telefon raqamlar 0553 80 54 04, telefon raqamlarga murojaat qilsangiz bo'ladi.